Quyoncham, qaravar. Keling, men qarasam, xo'p? Keling. 05cham. Boring, chaqiryaptilar. Qaravar. Yo'q, oyijon. Bir minutga qaravar. Qaravar. Naskiyimni top ber. Abbos, men naskiyimni olib bersam birinchi. Aka, oyog'imni bilasiz, naskiy kiymasam sovqotaman, iltimos. Sen men ukammisan? Menikini birinchi olib bersin, meni oyog'im вообще sovqotib ketyapti. Mashqiriyli ishlaringni yomon yaxshi ko'raman de. Bitta qara, bitta qara. Ay! Mana shu oxirgi savol. Ha, bir kelinlaring bo'lsa-da, bir yelkalaringni uqalab qo'ysa-da. Men qilib qo'yman. Ey. Endi bugun ish pishga bormas ekanman-da, bo'lmasa oylik yo'q shu bilan. Men ham shu o'qishga borishim kerak edi, ustozlar kutyapti. Bugun yakshanba, sen ishga, sen o'qishga bormaysan. O'xshamadi. Mana. Ey, hafta kunini ham bilmaysan. Zafar. O'zi kelinni rohatini qaynona ko'rish kerak. Fireball.